Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Komil Kesh kanali. Bugungi video roligimiz O'zbekistonda yo'q biznesini ikkinchi qismi, ya'ni baliq biznesi O'zbekistonda yo'q. Qanaqasi? Birinchi video roligimizda ko'rgandik, suyaksiz baliq go'shti, ya'ni baliqni qanaqa qilib, biz suyak qilib, qiltiqsiz qilib so'yishni ko'rib chiqqandik. Bugungi video roligida forel baliqidan ikra ajratib olishni ko'ramiz. Qanaqa qilib so'yiladi? Qanaqa qilib ikrasi chiqadi, ajratib olinadi. Qizil ikra deydi-yu, o'sha narsani ko'rib chiqamiz. Videomiz ma'zur bo'lsa, albatta like va komment yozishni unutmaslikka umiddamiz. Sizlar bilan Komil Kesh ketdik. Mana aziz do'stlar, baliqni qorni yoriladi, mana ikrasi olinadi. O'zi to'liqroq tushuntiraman. Qora chizig'i mana tortiladi. Qarang, baliqni oldik qo'lga. Kindigi bor, maydagina teshik, shu yerdan tiqib tomog'igacha tortamiz. Ikrasini olib tashlaymiz. Ichakdagi narsasi chiqadi, o'sha dumi tarafdan, o'shani olib, tomog'ini oldiga olib kelib, o'sha narsani kesib o'ramiz. Mana qora chizig'i tortamiz bir marta. Keyingi kishi qoshiq bilan o'sha qora narsani olib tashlaydi. Qora narsa iste'mol qilishga yaroqli emas, iste'mol qilib bo'lmaydi. Mana oldik ikrasi. Ma'lumot o'rinda aytib o'tsam, qorni to'qroq baliqdan 15% la o'sha ikrasi bilan birga chiqadi degan ovqati va 85% baliq qoladi. 85% baliq qoladi. O'sha qorni to'qroq bo'lsa, ikrasi yaxshi bo'lsa, ikra ko'proq chiqadi. Qorni to'qroq bo'lsa, shunga qarab ko'proq narsa chiqadi. Mana kesdik. Mana e'tibor qiling, tomog'ini tagidan olib tashladik. Mana qora chizig'ini pichoq bilan tortib. Va keyin kishi qoshiq ushlagan. E'tibor qilinglar do'stlar.